Assalomu alaykum, sizlar bilan Hammabop TV kanalida siz yana o'sha bilgan bilmagan Farruh vlog. Bugun sizlar bilan o'sha Rustam Rahmonovni hozirda qilayotgan yordami, Ilgiz akaga hozirda qilayotgan yordami haqida bo'ladi. Ikkinchi qismi. Qani boshladik yemasam. Hozirda Rustam Rahmonov Ilgiz akani bansaga olib ketmoqda, soch soqollarini oldirib bansaga olib ketmoqda. Uni narkologiyada 3-4-5 kun davolatib, yana keyin dokumentlar bilan shug'ullanishni boshlar ekanlar. Hozir mana videoda o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Xullas do'stlar, mana amakida sartaroshxonaga olib keldik. Hozir chotki sochini olib borib doktorxonaga boramiz. Xullas mana shunaqa gaplar. Кино и немцы, честное слово. А мать ты, больница Галпорябрес, больница Д, турбишку, доволаны, что витамин... Через 300 метров на свете Абли, поверните на место. Яхши сетот, ну, яхши бруганден кейн, документы на журнал намаз. Намаз загону бы питат. Mana o'zingiz ko'rdingiz, hozirda bansaga borishdi, qon topshirishdi, hamma narsadan o'tishdi. Endi Ilgiz aka xursand, nima bo'lganda ham hozirda Rustam Rahmonov bilan xursand. Rustam Rahmonov juda katta ish, zo'r ish qilmoqda. Biz ham bo'ladi. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi. Sizlar bilan shu haqida gap ozgina ma'lumot berib o'tdim. Hozirda ro'za Ramazon oyida hammalaringizga kuch quvvat tilagan holda Rustam Rahmonov ishlariga omad tilab, Ilgiz akani uylariga islomon yetib olishiga tilakdoshman. Videoligimi sizlarga yoqqan bo'lsa like bosib, kanalni qo'llab-quvvatlashda davom eting, kanalimizga obuna bo'ling va kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha xayr omon bo'ling.